Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli Ferma Uz obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, chorva sevar insonlar. Akalar, ukalar, российский da o'ta ham kuchlisidan номер 1 dan bo'lsin deganlar mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Videoni ikkinchi qismi bu. Ikkinchi qismi. Yoqsa bittadan поддержка qilib laykni bosib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Quva tumani Anor sovxozida o'zimizni fermamizdan qo'yyapmiz. Birovni moli bas. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Haqiqiy отборный mollarni zo'rlarini qo'yib beraveramiz sizlar uchun faqat. Fermamiz obunachilari uchun. Aytdan aytdan hashak shakaroq mollar terishi yo'q. Mollar zo'ridan номер 1 larini qo'yib beraveramiz. Yoqsa срочный aloqaga chiqib murojaat qilaverasizlar. Mollarimiz yoqib qolsa skrinshot qilib bitta-bitta skrinshot qilib tashlanaveradi. Telegram, WhatsApplar bor. Доставка lardan muammo yo'q. Har doimgidek muammo yo'q доставка dan. Ikkita olgan odamga O'zbekiston bo'ylab bepul, bitta olsa vodiy bo'ylab bepul. Kelishtirib beriladi. Narxlari ham yo'lida. Mana jonivorlar. Bularni narxlarini aytsak 35 milliondan 45 milliongacha mollar bor. 35 milliondan 45 milliongacha bir partiya birinchi qoringa. Ikkinchi qoringa emas, birinchi qoringa hammasi. Ularni qarang, jonivorlar. Yetuk, kechki mollar yo'q. Uzog'i xudo xolasa 2 oyda tug'adi. Uzog'i. Mana, tay solishni boshlayapti. Haytsani. Uni qaranglar obunachilar. Российский da. Zo'ridan. Dehqon akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib ko'ringlar mana. Dehqonlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'ringlar obunachilar. Mana tay solyapti jonivor. Yeyishlarni qaranglar. Yeyishlarda ham umuman muammo yo'q. Mana. Mashalloh deb qo'yinglar kommentariyaga. Nima deyapti bular? Nima deyapti? Laykni bos deyapti. Bittadan laykni bos, jim o'tirmay deyapti obunachilar. Laykni bosib qo'yinglar. Mana. Bir qo'ra. 8 bosh. Birinchi qoringa 8 bosh mol haqiqiy gullaridan. Российский hammasi. Rossiya davlatidan keltirilgan. Birinchi qoringa. Mol yerini qaranglar. Mana u. Mana obunachilar mana oldi mana yaqin. Uni qaranglar. Voy joningdan sani. Nima deyapti? Obunachilar nima deyapti bular? Laykni bosib qo'yamiz bittadan. Kanalimizda mehmonlar. Obunachilar havas qilganlar bo'lsa laykni bosinglar. Havas qilganlar. Hasad qilganlar uyda mol tay-tugi bilan yo'qolib ketsin. Срочный aloqaga chiqaverasizlar mollarimizni ham. Chorva ishqibozlariga videolarimiz поделиться qilib qo'yinglar. Instagram, Telegramda ham Ferma Uz yozsalaring chiqib boradi. Mollarni haqiqiy zo'rlarini qo'yib beramiz, xudo xolasa, kelishtirib. Tojikiston, Qirg'izistonga ham доставка bor, muammosi yo'q. Fermerlarga olsalaring, hammasini 8 tani bir joyga olsalaring, narxi bomba. Arzon qilib beriladi, o'ta ham. Bir joyga olaman desalaring. Вообще arzon qilib beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Gaplarimizda, so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz.